Fuqarolar huquq va manfaatlarini himoya qilish Adliya vazirligining muhim vazifalaridan biri sanaladi. Shunday ekan, Namangan shahar 6-sonli davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining o'zbek tili fani o'qituvchisi Munojat Yo'ldoshova asosiy olimpiadalar g'olibi bo'lgan o'qituvchilarga to'lanadigan ustamalarni to'lab berishida amaliy yordam berilishini so'rab, ushbu hududning adliya boshqarmasiga murojaat qilgan. O'rganish jarayonida fuqaro 2000-yil respublika fan olimpiadasida davlat tili fanidan 3-chi o'rinni egallab, bu yuzasidan 2000-yil 30-martda 293-sonli O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining respublika olimpiadasida g'olib guvohnomasini olgan. Shunday bo'lsa-da, Xalq ta'limi bo'limi tomonidan ta'lim muassasalarida o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritayotgan asosiy olimpiadalar g'oliblarining lavozim maoshiga har oy 100%lik ustama haqlari o'rganish davriga qadar to'lanilmayotganligi aniqlandi. Unga ko'ra, Munojat Yo'ldoshovaga 2019-yil 3-maydan 2021-2022 yil o'quv yili yakuniga qadar jami 79 million so'm miqdorida ustama mablag'lari to'lanmaganligi ma'lum bo'ldi. Namangan viloyat adliya boshqarmasi tomonidan Namangan shahar xalq ta'limi bo'limiga taqdimnoma kiritilib, fuqaroga jami 79 million 533899 so'm ustama mablag'i qayta hisob-kitob qilinib, undirib berilishi ta'minlandi.